Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Biz elhamdülillah Allah subhanahu ve ta'ala'nın bendeleri, Allah subhanahu ve ta'ala'ga ışanabız, ona iman ketirabız. Ham so'rov, kimsin ul Allah? Kimga biz ışanabız? Birinchidan Allah subhanahu ve ta'ala ul bar alamlarni yo'qdan bor qiluvchi. Biz ko'rgan bar maxluqotni, shushi bizning ko'zimiz bilan ko'rgan ağaçlar, bizning tira-yo'nimizdagi bo'lgan suvlar, biz ko'rgan yulduzlar, ko'kdagi bo'lgan ko'pgina Allah subhanahu va ta'alaning maxluqotlari ham shushi maxluqotlar orasida eng zo'r buyuk maxluqotlardan Allah subhanahu va ta'alaning iskitkish maxluqotlaridan bo'lgan biz o'zimiz hatto kishilarda hammamiz da Allah subhanahu va ta'alaning yo'qdan bor qilingan maxluqlari bo'lib turamiz. Ham Allah subhanahu va ta'ala mening haqimda bizga ayta: Allohu xoliqu kulli shay. Alloh taala har narsani yo'qdan bor etuvchi. Ham Allah subhanahu va ta'ala shushi maxluqotni tarbiya qila, ularni rizqlantirib tura, ularning bor ishlari bilan idora etadi. Mana shushi ul Allah subhanahu va ta'ala. Ham endi shushi buyuk bo'lgan maxluqotlarni yo'qdan bor qiluvchi Allah subhanahu va ta'ala bizdan talabda etadi. Narsa ul talab etadi, ul da bo'lsa bir o'zinagina ibodat qilishni talab etadi. Shunga ko'ra Allah subhanahu va ta'ala bizlarni yaratdi da ham aytdi: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men jinlarni ham kishilarni bari tek menga ibodat qilsinlar uchun yaratdim dedi. Shunga ko'ra Allah subhanahu va ta'alaning borlig'ina, birligine ishondik. Ham ul bizning Robbimiz, ul bizning yo'qdan bor etuvchimiz, ul bizni rizqlantiruvchi, ul bizning ishlarimiz bilan idora etuvchi degashdan, demak biz shushi bizning ne'matlari bilan ne'matlantirib turuvchi Allah subhanahu va ta'alaga ibodat qilishga tiyishmiz. Onun haqqini o'targa tiyishmiz. Nishik payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining sahobasi Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu dan so'rag'ashdan, sen bilasizmi Allah subhanahu va ta'alaning onun qullarına qarata bo'lgan haqqini degashdan, ul Allah taala ham onun elchisi biluvchiroq deb aytdi. Ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ona javob etib aytdi: Allah subhanahu va ta'alaning onun bandalarında, qullarında bo'lgan haqqi ul onun bir o'zinagina ibodat qilib, ona bir narsani da tengdoshlik qilmau dedi. Mana shushi ul Allah subhanahu va ta'ala. Ham agarda biz onun birligini, borlig'ini tanib, onagina ibodat qilsak, hech shaksiz ul bizni o'zining jannatlarına kiritashak. Allah subhanahu va ta'ala jahannam g'azoblaridan imin etashak. Ham bu har bir o'zin musulmon, mu'min deb sanagan kishi shushi vazifasin, shushi Allah subhanahu va ta'alaga qarata bo'lgan Allah subhanahu va ta'alaning haqqini o'targa tiyish. Agarda so'ray ekan, faqat birdan bir Allah taoladan duo qilib so'rarga tiyish. Tug'il nindidir kishilardan, nindidir sinimlardan, putlardan, qabrlardan, ham nindidir toshlardan. Yo'q, faqat birdan bir Allah subhanahu va ta'alaga murojaat etib duo qilirga tiyish. Agarda onun nindidir ağırlığı bo'la ekan, ul Allah subhanahu va ta'alaga yo'nalirga tiyish. Barcha o'zining ibadetlerin, o'zining nazrlarin, qurbonlarin Allah subhanahu va ta'alaga bag'ishlarga tiyish. Nindidir ish boshli ekan, Allah subhanahu va ta'alaga tayanib, onagina tavakkal qilirga tiyish. Tug'il o'zining darajasine, o'zining tajribasine, yoki nindidir abi, yoki nindidir tug'anna, yoki nindidir kuchga, yoki molga tayanirga tiyish tug'il. Faqat birdan bir Allah subhanahu va ta'alaga tayanib, tavakkal qilib, shushi ibodatni, tavakkallik ibodatin Allah subhanahu va ta'alaga sarf etirga tiyish. Ham boshqa bek ko'pgina ibodat turlarin Allah subhanahu va ta'alaga sarf etirga tiyish. Mana shushi vaqtda biz haqiqiy shin mu'min musulmon bo'lamiz. Ham Allah subhanahu va ta'ala bizni shushi dunyoga keltirgan maqsadni, buyuk maqsadni o'tagan bo'lamiz. Subhanakallahumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka va atubu ilayk.